Akrom akam ko'lidan, Drabilkadan natija. Aka ikkinchisini oldi hozir. Chuvolchangga olyapti ekan. U akamiz mana uchinchisini oldi. Ha, hozir oluvdi mana uchinchisi oldi aka. Ya qulluq bo'lsin ha. Yo'q, ketgan yo'q. Ular turibdi. Mana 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 o dupletlar bo'lib ketdi mana Akimjondan ham dupletlar bo'lib ketdi mana. Mana mana. Ay, Prinsipda ekan o'zi ham riska ham. Ana o aka ham oldi. Ana Akimjonniki dupletlar bo'lib ketdi. Kelaveringlar akalar. Hozir to'kdi baliqni. Baliqlarimiz hozir keldi, kelaverasizlar. Aka haqiqatda usta bola ekan. Ey. To'rtinchisini oldi o'zi ham. Nimaga olyapti? Yo'q, uni ikkinchi qalmagiga ham ilashdi mana. Ey. Hali bittasi patsaydan chiqqan yo'q. Mana do'stlar Qozog'istonda Baliq chaqiradigan narsasi bor ekan. Pulli bo'lsin. Oltinchisiyla bo'lib ketdi aka. Tanga ekan, bizni pulga 2,5 ming so'm bo'lar ekan bunaqa. Gaz ballonlarini mana shu yerga berib zapravka qilib ketish kerak ekan. 2,5 ming. Patsayni ichidagisini olyapti endi. Bekor yer, bekor yer. Yegan Mana bola haqiqiy usta ekan. Yettinchisimi bo'ldi menimcha. 6 ya 6 ya yettinchisi bo'ldi.